Cobalt avtomobilga 4 200 000 so'mlik super mega скидка larimiz davom etmoqda. Xudo xohlasa, trassada 300 kilometrni ders urib beradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. 90 talik gaz balon чётко qilib установка qilib berildi. Old qismiga original jihozlar bilan 4-поколение установка qilib berildi. Qo'yilgan запчасть lar bilan bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Cobalt avtomobilining MCM varianti, shu metan qo'yib bo'lmaydi deganlarga bu videoni ders yuborib qo'yilgan joyi. Xo'p, блок управления miz Stack GoFast 200 блок управления si установка qilindi. Original Polshani. Elektron sistema map datchik, suv datchik, включатель igacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz original 01 форсунка originali. Original avtogaz reduktorlari bilan установка qilinadi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin, do'stlar. Batafsil ma'lumot va narx-navolarni pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin. Bundan tashqari, barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud, do'stlar.